chiroyli hisobotdan boshqa baloni ham bilmaydi. Baribir o'zgartirishga majbur qilaman men sizlarni. Qo'ymayman hech qaysingni. Birontangni uxlatmayman. Joriy yilning 27-yanvar kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida Toshkent shahrida xavfsiz muhitni shakllantirish hamda jamoat xavfsizligini samarali ta'minlash bo'yicha namunaviy amaliyotni yaratish chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Mazkur yig'ilishda asosiy e'tibor nimalarga qaratildi? Bozorlar va gavjum joylarda jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha gvardiya, ichki ishlar, favqulodda vaziyat idoralari hamkorligi yetarli emas. Ma'lum bo'lishicha, ichki ishlar organlari rahbarlari profilaktika inspektorlarini ertalab soat 7:00 da yig'ib, kechqurun soat 22:00 gacha eskicha razvod o'tkazadi. Poytaxtdagi 585 ta mahallada 1282 ta profilaktika inspektori bor. Ular huquqbuzarlik bilan ishlash o'rniga aliment undirish, armiyaga yuborish va boshqa jamoat ishlariga ham jalb qilinadi. Oqibatda ularni mahalladan topib bo'lmaydi. Bir necha mahallaga o'zim odam yubordim. Ko'pi ish joyida yo'q yoki boshqa ish bilan shug'ullanyapti. Profilaktika inspektorlarini tergovchi yoki sudning topshirig'ini bajarib yurgan poytaxt ichki ishlar boshlig'ining profilaktikaga mas'ul o'rinbosari Ikrom Tillayevni qiynamaydimi? Bu inspektorlarning ishlari qaysi KPI asosida ko'rilyapti deya savol qo'ygan prezident. Shavkat Mirziyoyevga ko'ra, Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasining tergov bo'yicha o'rinbosari Dilmurod Mirsodiqov qo'l ostida 430 nafar tergovchi va surishtiruvchi bor. Ichki ishlar boshqarmasi tizimida jami tergovchilarning 22%, lekin sifat yo'q, malaka yetishmagan. Shuning uchun o'tgan yili 833 ta holat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilmay hisobdan yashirilgan. Tergov va tezkor faoliyat uchun mas'ul bo'lgan ichki ishlar vaziri o'rinbosari Ramazon Ashrapov vazifaga tayinlanganiga 2 yil bo'lgan bo'lsa-da, uning ishlari ko'zga tashlanmagan. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasining birinchi o'rinbosari Farhod Hasanov esa jinoyatchilikni 2000 taga kamaytirdik deb chiroyli hisobot berishdan boshqasini bilmaydi. Toshkent shahar ichki ishlar boshlig'ining tergov qidiruvga mas'ul birinchi o'rinbosari Farhod Hasanov shaharda jinoyatchilikni 2000 taga kamaytirdik deb chiroyli hisobotdan boshqa baloni ham bilmaydi. Agar shu aytgan odamlar ongi o'zgarib, ichiga kirib, jinoyatchilikni qisqartirmasa, xavfsiz bo'lmasa, odamlar bizga ishonmaydi, ergashmaydi yangi O'zbekistonga. Nimaga Surxondaryodagi 26 ta bozor raqamlashtirilgan bir paytda poytaxtning mas'ullari mudrab uxlab o'tiribdi? Hammaga bir xil topshiriq beramiz-ku. Agar bozor va yirik savdo majmualarida shaxsni tanib oladigan kameralar o'rnatilsa, ichki ishlar va milliy gvardiya ishi ancha yengillashar edi. Lekin bitta narsa, faollik yetishmaydi. Ichki ishlar tizimida IT va raqamlashtirish bo'yicha Qurbonov tizimida hali ham sezilarli ish ko'rinmayapti. Raqamlashtirishga qancha mablag' ketsa berishga tayyorman. Bu ish o'zini oqlaydi, lekin bundan xulosa qilmay yurishga hech kimning haqqi yo'q. Hozir aytib o'tilgan kamchilik va muammolarda birinchi navbatda rahbarlar aybdor deydi prezident. Poytaxtdagi har bir tuman kesimida jinoyatchilik holati tahlil qilindi. Jumladan Chilonzor tumanida oilaviy zo'ravonlik va talonchilik, Yunusobodda bosqinchilik, Yashnobod va Mirobod tumanlarida qotillik holatlari yuqori. Hududlar kesimi bo'yicha barcha tuman rahbarlari o'z hududida jinoyatchilikni keskin kamaytirish bo'yicha yangi yondashuv bilan ishlashi shartli aytildi. Narko jinoyatchilik va uyushgan guruhlarga qarshi kurashish bo'yicha narko kanallarni manbasiga yetib borish uchun mas'ullarda qat'iyat yo'q. Qo'rqishadi. Poytaxtda narkotik jinoyatlar ko'paygan. 112 ta jinoiy guruh fosh etilgan. Ular 1300 tadan ortiq jinoyatni sodir etgan. Eng achinarlisi, ayrim shaxslar 20 yillik jazoga hukm etilib, uni amalda bajarmasdan ozodlikka chiqib ketmoqda. Natijada esa takroriy jinoyatlar 3 yil ichida 125% ga oshgan. Bu holatga kim javob beradi? Nima uchun bu nuqtaga qo'yilmagan? Bu savollar ochiq qolmoqda. Oxirgi 3 oy ichida respublika bo'yicha 52 ta yirik narkotik guruh qo'lga olingan. Yarim tonnadan ortiq narkotik moddalar musodara qilingan. 3 yil oldin tashkil qilingan kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimining ishi ko'rinmayotgani aytildi. O'tgan yili poytaxtda kiber jinoyatlar soni 16 mingtadan oshib ketgan. Fuqarolar qariyb 2 trillion so'm moddiy zarar ko'rgan. Eng achinarlisi, bu jinoyatlarni fosh etish darajasi 8% ga ham yetmayapti. Jinoyatchilar bank tizimida bo'shliqlardan, aholining ishonuvchanligidan va texnologik bilimlar yetarli emas
emasligidan foydalanyapti. Shu yerda bir savol tug'iladi. Bank va to'lov tashkilotlari qachon xavfsizlik tizimini ishga tushiradi? Qachon bu sohada yangilik bo'ladi? Ichki ishlar boshqarmasi va prokuraturaga bu yo'nalishda barcha sharoitlarni yaratganman. Qani natija? Ishmetov bank va to'lov tizimlarida himoya qilish tizimini qachon yakunlaydi deya savol qo'ydi prezident. Eng yomoni ayrim holatlarda chet ellarda ham o'z fuqarolarimiz uyushgan jinoiy guruhlar tuzib, o'zbeklarni tovlamachilik va zo'ravonlik orqali jabrlayapti. O'zbeklarning chet eldagi ommaviy mushtlashuvlari obro'siga putur yetkazyapti. O'zbeklarning chet eldagi ommaviy mushtlashuvlari yurtimiz obro'siga juda katta putur yetkazayapti. Ijtimoiy tarmoqlarda chiqib yotdi har kuni. Dunyo hamjamiyati bilan hamkorlikda ishlash uchun bu juda katta putur bu. Og'ir ahvolga tushgan 3700 nafar fuqarolarimiz mamlakatimizga qaytarilgan. Yana 192 tasi odam savdosining qurboniga aylangan. Poytaxt iqtisodiyoti 367 ming trillion so'mdan oshib, jon boshiga yillik hajm 116 million so'mga yetgan. Ya'ni Toshkent shahri nafaqat vazirliklar joylashgan ma'muriy hudud, balki respublikadagi ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy markaz sifatida o'z o'rnini mustahkamlagan. Bir so'z bilan aytganda, poytaxtda iqtisodiy rivojlanishning intensivlik darajasi sezilarli oshgan. Yig'ilishda shahar prokurori O'rmonov, ichki ishlar rahbari Sultonxo'jayev, departament rahbari Kenjayev, xavfsizlik xizmati rahbari Berdiboyev, gvardiya rahbari Ortiqov, sud tizimi vakili Ismoilov, adliya rahbari Nazarov, bojxona rahbari Saidov, soliq boshlig'i Nasimjonovlar ham tanqid qilindi. Aziz Toshpo'latov yil yakunigacha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni profilaktikaga yo'naltirgan holda uning ta'sirchanligini oshirib, qayta ishlab chiqishi kerakligi vazifa qilib berildi. Yana bir muhim yo'nalish o'tgan yili poytaxtda 1500 nafardan ortiq narkotikka ruju qo'ygan shaxslar rasman tasdiqlangan. Eng achinarlisi soyada qolgan giyohvandlarning soni bundan anchagina ko'p. Ularning aksariyati yoshlar. Ular narkotik uchun oyiga o'rtacha 20-25 million so'm sarflayapti. Mablag' topish ilinjida giyohvand jinoyatga qo'l urishi tabiiy. O'tgan yili respublika bo'yicha 64 nafar shaxs giyohvand modda ta'siridan jinoyat qilgan. Uning 3 tadan bittasi Toshkent shahriga to'g'ri keladi. Shu yildan boshlab narkotik ekspress testlardan ommaviy foydalanishga o'tilishi, buni ota-onalar, ta'lim muassasalari va ish beruvchilar ham talab qilayotgani ta'kidlandi. Endilikda giyohvandlikka nisbatan toqatsizlik muhitini shakllantirish maqsadida Sadullayev, Karimova va Sharipov tizilmalarida alohida o'rinbosar lavozimlari joriy etiladi. Oliygohlarda, maktablarda va yoshlar orasida giyohvandlikka qarshi kurashish bo'yicha tizimli ishlar yo'lga qo'yiladi. Hokim, oliygoh rektori, texnikum va maktab direktorlarining o'rinbosarlaridan biri aynan shu yo'nalishga mas'ul qilib belgilanadi. Giyohvandlarni davolashga kamida 4 oy vaqt ketishini hisobga olib, Qodirov, Qo'chqorov va Xudoyarov 1 oy muddatga xususiy sheriklik asosida aholiga narkologik xizmat ko'rsatish bo'yicha yangi qaror va takliflar ishlab chiqishi talabi qo'yildi. Shaharda jinoyatchilardan musodara qilingan sintetik moddalar hajmi so'nggi 5 yilda 11 karra oshgan. Sintetik narkotiklarning 95% internet orqali tarqatilib, to'lovlar kriptovalyutada amalga oshirilmoqda. Shuningdek, qonunchilikda davlat organlari o'rtasidagi vazifalar aniq belgilab qo'yilgan. Narkotik va o'qotar qurollarni nazorat qilish agentligi faqat tahlil va xalqaro hamkorlik bilan cheklanib qolgan. Bu borada Mamatovning ishidan mutlaqo men noroziman. Agar o'zgarish qilmasang, ishdan ketasan, dedi davlat rahbari. Endilikda ushbu agentliklarning mas'uliyati kuchaytirilib, bunga mutasaddi idoralar ishini muvofiqlashtirish, nazorat qilish va baholash vakolati beriladi. Agentlik barcha kuch va vositalarga ega bo'ladi. Qodirov, Gardiyev, Toshpo'latov va Xudoyarov 2 oy muddatda narkotiklar haqidagi qonunni yangidan ishlab chiqish bo'yicha taklif kiritishi aytildi. Toshkent shahar misolida ko'rilgan barcha masalalar butun respublika huquq-tartibot idoralariga taalluqli. Agar Qurbonov, Toshpo'latov, Jo'rayev, Yo'ldoshev, Valiyev, Toshqulov, Mavlonov va Po'latov uyushgan jinoyatchilik, giyohvandlik, kiber jinoyatlar va yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashda tizimli yondashuvni joriy etsa, xodimlarning dunyoqarashini o'zgartirib, yangicha ishlashga o'rgatsa, albatta natija bo'ladi, dedi prezident. Shuning uchun 4 ta asosiy yo'nalish bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy etiladi. Bu ishlar avvalo Toshkent shahrida boshlanadi.
Poytaxtda xavfsiz muhitni yaratish maqsadida poytaxt namunasi joriy etiladi. Har bir vazir bitta tumanga biriktiriladi. Ular mahallada yurib kriminogen vaziyatni o'rganadi. Tuman mas'ullarini ishga solib, aholining muammolarini hal qilishga javobgar bo'ladi. Prezidentga ko'ra, endi huquq-tartibot oliygohlari o'z vazirlari yonida turib, pastdagi muammolarni ilm bilan hal qiladi. Metodik tavsiyalar tumanlarda joriy etiladi. Oliygoh kafedralari 6 oy davomida mahallalarga tushib, mahalla yettiligi va huquq-tartibot xodimlarini yagona dastur asosida o'qitadi. Shuningdek, huquq-tartibot oliygohlarining 3-4 kurs talabalari ham dual ta'lim asosida profilaktika va jamoat tartibini saqlash ishlariga jalb etiladi.